Nima bu? Sanga gul olib keldim. Qiz bolaga ham kaktus olib keladimi? Did-bidingiz bormisiz o'zi? Tili shirin qizlarga atirgul. Sanga o'xshaganlarga kaktus beriladi. Manga o'xshaganlarga? Hmm? O'zi shu tili shirin degan qizlaringizchi, erga tegib olguncha o'zini sipo muloyim qiz yoqib olishadi. A mani borim shu. Yaxshi. Громкий ga qo'ying. Nimaga? Qo'ying dedim. Allo. Alo, assalomu alaykum. Bugun ko'rishamizmi? Ha, hozir boraman. Xo'p, bo'pti. Bo'pti, xo'p, hozir boraman. Kim bu? Tushunmadim man. Bilmayman, uydagilar bitta qiz topishibdi. O'shan bilan ko'rishib, uchrashuvga chiqib kelgin deyishyapti. Siz uchrashuvga chiqasiz. Uydagilarga yo'q deyolmadim. Man nima qilyapman bu yerda? San hali yoshsan. Sanga uylanolmayman baribir. San hali erga tegmaysan. Hozir uydagilarni nimadir deb aldab turishim kerak. Shunga yo'q deyolmadim. SMS keldi. Hozir. Rasm tashlang deyapti. Yo'q, e? Ha. Iloji boricha o'zingizni xunuk qilib oling, xo'pmi? Yo'q, unaqa ololmayman. Nimaga? Ber. Yana ham xunukroq. Ko'rgin.